Bugün bemorimizga klinikamizda o'ng tizza bo'g'imi artroskopiya jarrohlik amaliyoti amalga oshirildi. Bemorimiz 33 yosh ayol. Shu yilning boshida o'ng tizza bo'g'imi cho'kkalab o'tirgandan keyingi qirsillab og'riq paydo bo'lganligi bilan shikoyat qilib keldi. Bemorimizda amaliyotga olgan vaqtda bizlarda operatsiyadan oldingi tashqi ko'rik va bemorni instrumental tekshiruvlari bilan aniqlangan tashxis bilan ro'parosi aniqlik bilan bir xil bo'ldi. Ya'ni artroskopiya jarayonida bir xil natija qayd qilindi. Bemorimizda jarrohlik amaliyotida tashqi minus partial rezeksiyasi amalga oshirilib, bemorimizda ahvoli yaxshilanildi. Ya'ni menisklardagi muammolar bartaraf etildi. Bemorimiz klinikamizda bir kun qoladilar va bir kundan keyin qoniqarli ahvolda ambulator davolanishga ruxsat beriladi. Agarda sizda yuqoridagi tizza bo'g'imidagi shikoyatlar, og'riqli qirsillashlar va tizza bo'g'imidagi tiqilish hissi, cho'kkalab o'tirishga qiyinchiliklar bo'lsa, klinikamizga bemalol murojaat qilishingiz mumkin.